davron g'oyibni tug'ilgan kuni bilan tabriklash tashrif buyurgan. Bu davradagilar hammasi davradagilarni do'stlari, aka-ukalari, qardosh, ruh, muxlis, muxlisa va shu biznesdagi shogirdlari bugungi kunda O'zbekiston estradasini, o'zbek estradasini bir insonsiz ham tasavvur qilib bo'lmaydi. Men hozir insonni nom aytaman, bir san'atkor, o'zbek estrada yulduzi, o'zbek osmonida porlab turgan yulduz. Bu mani bir ham do'stim desam bo'ladi, bir ukajonimam desam bo'ladi. O'sha 1989 yillar salom yoshlar ko'rsatuvlarida kliplarni namoyish qilganmiz. Bugungi kunda xalq e'tiboridagi san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist qarsaklar ostida Tohir Sodiqovga navbat beramiz. Durrut aka, tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Yana shunaqa yoshlar bittasi yetadi, yana shuncha 100 yosh bo'lasiz shunaqa. 100 ga kirib yurayotgan biz hammamiz sizni yaxshi ko'ramiz, ardoqlaymiz, siz o'zi bittasiz. Lotereyaga yutib olganmiz, hamma O'zbekiston estradasi. Rahmat, boringizga shukr, sizga yetib beramiz. Marhamat.